Bugünkü amali meşruiyat, 12. amali meşruiyat ödeyimiz. O yüzden 18'de bu ise maruzadan 12'de, 6'da demek, 20'den 6'da kaldı değil mi? 6 hafta değil, yani 6 hafta okuşumuza kaldı şekilde. Mürekkep sistemeler için inşaatçilik kursatçıları anıqlayış. Hop. Bu işte bölümden ibaret, mürekkep tizimler inşaatçılığının hesablaş usulleri, hesablaşının asosiy kanun kaydaları, element işleş kabiliyeti funksiyasının tipleri. Bundan aldığını giderse de adli tizimler için körüp çıkıyorduk. Şimdi hazır edin şunu, mürekkep tizimler için körüp çıkamayız. Birinci bölümü şu mürekkep tizimler inşaatçılığının hesablaş usulleri. Mürekkep tizimler inşaatçılığının hesablaş için iki de usul kullanılır. Jadval yordamida hisoblash va logik ehtimollik usuli. Inshoot ishonchligini baholash uchun ko'rsatilgan usullarning qo'llanuvchanligini tahlil shuni ko'rsatdiki, kam mehnat talab sifatida logik ehtimollik usuli ko'proq maqsadga muvofiq ekan. Logik ehtimollik usulining tavsifi shundan iboratki, inshoot ishini fizik o'ziga xos xususiyatining tahlili asosida uning ishlash qobiliyatining logik funksiyasi tuziladi. Ya'ni tenglamaning chap qismi ishlash qobiliyati holatining algebraik tilida yozilgan alomatini, ya'ni ishlash qobiliyatining logik funksiyasini ko'rsatadi. Logik funksiyadan quyidagi bog'liqliklar asosida oddiy algebraning simvollar orqali ishlash qobiliyati tenglamasi deb o'tiladi. Mana o'sha formulalarni keltiramiz endi. A, B, B 3 ta mana. Bu x lar mana lar operatsiyalari bu bilan bog'liq bo'lgan narsalar. Bitta masalaga oldin lotinga o'tkazilib, keyin buyoqqa mikrolga o'tkazilgani uchun ma bu xatoliklar sodir bo'lgan avtomat o'tkazilganda logik operatsiyasi bu jarayon deganda. Endi mana inshoot qobiliyati holatining ehtimoliy yuqoridagi bog'liqliklarning o'ng qismlariga oddiy hodisalar belgisi o'rniga bu hodisalarning ehtimolligini qo'yish orqali aniqlanadi. Shunday qilib inshootlarning konstruksion ishonchlilikni hisoblash blok sxemasi uni quyidagi sharoitlarda amalga oshirishga shakllantiriladi. Mana shu undan keyin hozir keyingi nimada ko'ramiz. Значит, funksional ishonchlilik aniqlanadi. Tiklovsiz, zaxiralanmagan murakkab tizim muhokama qilinadi. Faqat ichki to'la bexosdan rad qilishining hisobga olinadi. Mana o'sha blok sxema ishonchlilik hisoblash bo'lsa, loyihalash bosqichida ko'riladi albatta bu narsa. Funksional va parametrik undan keyin murakkab sistemalar zaxralanmagan tarmoqli va ko'prikli, undan keyin esa tiklanmasdan faqat ichki bexosdan sodir bo'ladigan to'la rad qilishlarni hisobga olib mana shu blok sxema asosida ya'ni formulalar keltirilgan bo'ladi i buni EFMda hisoblash usullari keltirilgan bo'ladi. Endi ikkinchi bo'limi elementni ishlash qobiliyati funksiyasini tiplari. Ma'bitda kenja qo'shildi bizaga. Hozir men qabul qilib olay. Tiplari. Sunchi inshootlarning qabul qilingan funksional sxemalardagi asosiy va ikkinchi darajali inshootlar asosiy inshootlarning tayanch va ikkinchi darajali elementlarga bo'linishi konstruktorning har bir elementini ishlab turish muhimligi va uning o'zaro aloqasini malakali taqdim etishga asoslangan. Shuni nuqtai nazardan asosiy inshootlar va asosiy inshootlarning tayanch qismlariga shunday elementlar kiradiki, ularning ishdan chiqish inshootni ishlab turishining to'xtashiga olib keladi. Asosiy inshootning ikkinchi darajali inshootlari va ko'makchi elementlarida shular kiradiki, ularning bexosdan ishdan chiqishi asosiy inshootni ishlab turishini to'xtashiga olib kelmaydi. Sun'iy inshootlarning ishonchlilik hisoblash umuman tayanch elementlar ishlash qobiliyati funksiyasining
konyuksiyasi kabi o'rni ko'rilishi mumkin. Tayanch elementlarning ishlash qobiliyati funksional aloqalar bilan bog'langan ta'sir etuvchi elementlarda nosozliklarning mavjudligiga bog'liq. Funksional sxemalarni ko'rib chiqishda tayanch va ta'sir etuvchi momentlar orasidagi funksional bog'liqlarni uyg'unligining quyidagi asosiy tiplari ajratilgan. Birinchi tipga funksional aloqalarsiz ta'sir qiluvchi elementlari bilan tayanch elementlari kiritilgan. Uning ishonchlilik funksiyasi bitta elementni o'ziga tegishli ishonchlilik bilan tashkil topgan bo'ladi. Ikkinchi tipga esa bitta funksional aloqa bilan bog'langan biror bir ta'sir qiluvchi elementli tayanch elementi kiritiladi. Tayanch elementi ishlash qobiliyatining funksiyasi quyidagi ko'rinishga ega bo'ladi. Yana shu 19-chi formula. Hop. Mana endi mana shu yerda e'tibor bersalar, 3-tipdagisida tayanch va ikkita ta'sir qiluvchi elementlardan tashkil topgan uyg'unlashuv kiritilgan. Shu bilan birga ulardan bir vaqt ikkinchisi uchun ta'sir qiluvchi hisoblanadi. Tayanch va ta'sir qiluvchi elementlar orasidagi funksional aloqalarni uyg'unlashining tiplari. Birinchisi ko'prik kechuvining asosiy inshootlari, ikkinchisi inshootning tayanch elementlari. Ikki shtrix mana belgilangan. Qarasalaring agar mana mabetda asosiy inshootlarning yordamchi elementlari, ikkinchisi ikkinchi darajali inshootlar, uchinchi shtrix ikkinchi darajali inshootlarning yordamchi elementlari. Shu murakkab tizimlarda bular qana qilib bog'lanishi birinchi, ikkinchi, uchinchi, mana to'rtinchi, beshinchi, oltinchi, yettinchi tiplarda har birida alohida ko'rsatilgan. Endi oddiy algebraik simvollarda ishlash qobiliyatining kenglamasi mana bu 21-chi formulada keltirilgan kengaytirilgan formulasi. Bu yerda P1, P2, P3lar qolgan hamma elementlarning ishga yaroqliligida tegishli elementlarning ishonchliligi. P2, 3'ler, 3. elementin işe yaraksızlık, 2'sinin ishonchliligi. P1, 2, 2. elementin yaraksızlığı da 1. elementin ishonchliligi. Ve P1, 3, 3. elementin işe yaraksızlığı da 1. ishonchliligi. 1'sinin ishonchliligi. Tasir kılıcı elementlerinin bir vaxta işten çıkışıysa, mamını kupatması eteğin böyledi, 22. formülada anlatmalı. Oxirgi funksional aloqalar uyg'unligi qolgan tiplari ishlash qobiliyatining funksiyalarini ko'rib chiqishda hisobga olinadi. 4-chi tipga esa bitta tayanch elementi va ikkita ta'sir qiluvchi bir-biriga bog'liq bo'lmagan elementlardan tashkil topgan uyg'unlashuv kiritilgan. Ishlash qobiliyatining funksiyasi quyidagi ifoda ko'rinishida berilgan, ya'ni 23-chi formulada mana shu shaklda berilgan. Ularning yuqorida tuzilgan blok sxema bo'yicha yaqinda hisoblab chiqish imkoni bor. Oddiy algebraik simvollarda tenglama o'sha 20-chi yuqorida keltirilgan tenglamani quyidagi ko'rinishda mana 24-chi shaklda keltirib chiqargan. Bu yerda qabul qilingan belgilar yuqorida bayon hammasi bayon qilingan bo'lsa shularga mos keladi. Tayanch element ishlash qobiliyatining funksiyasi 5-chi, 6-chi, 7-chi funksional aloqalar tiplari bo'yicha o'sha 114-chi yuqorida keltirilgan blok sxemada va bisattor yana chiqib ketdi, yana kiradi. Hamda ularni oddiy algebra simvollarida ifodalash yuqorida ko'rilgan funksional aloqalar uyg'unligining tiplari asosida shakllantirilishi mumkin. Va ularning yetarlicha qo'polligi uchun keltirilmayapti. Tayanch element va ta'sir qiluvchi elementlar funksional aloqalar uyg'unligining ko'rib chiqilgan tiplari, o'sha blok sxemada ko'rilgan ularning jami xilma-xilligini tugatib bera olmaydi va zarur hollarda shaxsiy ishlanmalar talab etiladi. Ta'sir qiladigan omillar shu darajada ko'pki, bularni hammasini o'sha formulada e'tiborga olishimiz imkoni yo'q degan mazmun kelib chiqadi bundan. Mana shu bilan darsimiz bu tugadi. Buni agar bu amaliy mashg'ulot edi. Mana misollarda ko'rish imkoni yo'q, chunki unda YHMda ishlatib ko'rish mumkin. Asosan formulaning mohiyatini tushunsalaring, bu yerda nimalarga bog'liqligini bilsalaring, shuni o'zi yetarli hisoblanadi sizlar uchun. Xo'p, savollar bormi? Murakkab, albatta murakkab, sababi umuman ishonchlilikni hamma formulalar ham shu darajadagi hammasi ham
murakkab ko'rinishda berilgan. Shu mana Strelitzki ham bo'ladimi bu yoki Janitsyanning formulasi bo'ladimi, Balotinniki bo'ladimi, Yermolayev bo'ladimi? Ularning hammasini ko'rib chiqadi.